Xorijdagi vatandoshlar bilan hamkorlik qilish, ularning salohiyatidan mamlakatimiz rivoji yo'lida unumliroq foydalanish uchun qanday takliflarni ilgari suradingiz sizning nomzodingiz? Marhamat. Rahmat katta. Bizning nomzodimizni saylovoldi dasturida aynan xorijdagi vatandoshlarimiz masalasida ham muhim masalalar belgilab olingan. To'g'ri aytdingiz. Endi mana shu xorijdagi vatandoshlarimizning hamkorlikni kuchaytirishda biz birinchi o'rinda diplomatik iqtisodiy, ilmiy kanallar, biznes rivojlantirish orqali xorijdagi vatandoshlarimiz bilan hamkorlikni yanada yaxshilash kerak degan fikrni ilgari suramiz. Shuningdek, mamlakatda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish va zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish, ilm, fan, ta'lim sohalarini, barcha mamlakatimizdagi sohalarni hammasini rivojlantirishda aynan mana shu xorijda yashayotgan fuqarolarimizga bularga mana shu yerda sharoit yaratgan holatda shu sohalarga jalb qilish muhim deb hisoblaymiz. Shu bilan birgalikda mamlakatimizda mana shu tabiatni asrash bo'yicha olib borilayotgan siyosatimizni davomiyligini ta'minlash maqsadida aynan jamoat birlashmalari, ya'ni atrof muhitni saqlashga qaratilgan jamoat birlashmalarini tashkil qilish. Aynan mana shu jamoat birlashmalarga xorijda yashayotgan vatandoshlarimizni jalb qilish muhim deb hisoblaymiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat. Rahmat. Qayd etib o'tish lozimki, hozirgi kunda aksariyat vatandoshlarimiz bo'lib turgan Rossiyaning turli xil shaharlarida turli xil o'zbek diasporalarini birlashtirib turgan assotsiatsiyalar va jamiyatlar faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bizning partiya bundan keyin ham mana shu chet davlatlarda yashab turgan chet fuqarolarimiz bilan munosabatlarni yanada kuchaytirish maqsadida aynan xorijiy davlatlardagi o'zbek diasporasini birlashtiradigan assotsiatsiyalar bilan hamkorlikni yanada rivojlantirishni tarafdorimiz. Bu bir tomondan o'sha chet davlatdagi fuqarolarimizning haq-huquqlarini himoya qilish tizimini yanada kuchaytirsa, ikkinchi tomondan diaspora vakillarini ilmiy, madaniy va iqtisodiy salohiyatidan davlat va jamiyatimizni rivojlanishiga hissa qo'shishi shubhasizdir. Rahmat. Vatandoshlar bilan ishlash masalasini birinchi bo'lib prezidentimiz kun tartibiga olib chiqdilar. Bundan oldin deyarli hech kim bu haqda o'ylamayotgan edi. Va ochiq aytish kerak, tan olish kerak. Vatandoshlarimiz O'zbekistondagi jarayonlardan to'liq uzilib qolgan edi. Davlat xizmatiga taklif etilmasdi, chunki ularga ishonchsizlik, shubha bilan qarash bor edi. Mana bu qarashlarni barchasiga prezidentimiz shaxsiy namunalari bilan barham berib, bugungi kunda ko'rayapmizki, vatandoshlarimiz O'zbekistondagi ijobiy o'zgarish jarayonlarida faol qatnashyaptilar. Islohotlarni rejalashtirishda ham, amalga oshirishda ham faol ishtirok etyaptilar. Vatandoshlar bilan ishlash tizimini rivojlantirish uchun prezidentimiz maxsus vatandoshlar jamoat fondini tashkil qildilar. Mana shu jamoat fondi endi xorijdagi vatandoshlarimiz bilan doimiy aloqani o'rnatadi. Hamkorlikdagi loyihalarni amalga oshirish imkoniyati paydo bo'lyapti. Bundan tashqari biz Alisher Navoiy xalqaro institutini tashkil etishni taklif etyapmiz. Bu institut o'zbek tili, o'zbek madaniyatini keng ommalashtirish, gumanitar aloqalarni rivojlantirishga xizmat qiladi. Bundan tashqari biz xorijdagi fuqarolarimizni huquqiy va amaliy qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan barcha davlat xizmatlarini onlayn, internet orqali amalga oshiramiz va xorijdagi fuqarolarimiz ham bundan keng foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Avvalo vatandoshlar bilan hamkorlik, ular bilan ochiq do'stona munosabatlarni o'rnatish bu partiyamizni saylovoldi dasturida tashqi siyosat sohasining muhim yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Chunki qator sohalarda bizni vatandoshlarimiz yetakchi kuchga aylandi, o'zbek diasporasi shakllandi va ular juda kuchli salohiyatga, ilm-fan sohasida, umuman barcha sohalarda salohiyatga ega, boy tajribaga ega. Biz albatta bu tajribadan mamlakatimizni taraqqiyotida, rivojlanishida albatta ularni imkoniyatlardan foydalanish zarur deb hisoblaymiz. Bunda eng avvalo bizni ular tomonidan bildirilayotgan takliflar, g'oyalarni amalga oshirishda alohida e'tibor qaratishimiz lozim va yana bir muhim jihati bizning milliy qadriyatlarimizni, milliy an'analarimiz, boy merosimiz, tariximizni, ya'ni O'zbekistonning xalqaro hamjamiyatdagi obro'y nufuzini oshirishda ham ularni xizmati juda katta bo'ladi. Biz aynan mana shu yo'nalishda qator vazifalarni belgilaganmiz. Aynan vatandoshlar bilan
ishlash, o'zbek diasporasi bilan ishlash borasida xorijdagi o'zbeklar dialog klubini tashkil etish vazifalarini qo'yganmiz va ularni qo'llab-quvvatlash, ularni g'oyalarini, ularni takliflarini amalga oshirishga qaratilgan fondlar, jamg'armalar faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha o'z oldimizga qator vazifalarni belgilab olganmiz. Rahmat. Rahmat. Biz vatandoshlar bilan ishlashga e'tiborni yanada kuchaytirish lozim deb hisoblaymiz. Chunki deganda vatandoshlarimizning aksariyati bugungi kunda vatanimiz ravnaqiga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lib yurishibdi va bu borada biz bilan ishlashga tayyor ekanliklarini izhor qilishyapti. Shu bois bu masala bundan keyin doimo bizni diqqat e'tiborimiz markazida bo'ladi. Biz ayniqsa ularni huquqiy himoyasini kuchaytirishga katta e'tibor qaratamiz. Chunki deganda har bir vatandoshimiz u dunyoning qaysi burchagida bo'lmasin, qaysi mamlakatda bo'lmasin, o'zini himoyalangan his qilish kerak. O'zbekiston himoyasida, O'zbekistonning qonunlarini himoyasida bo'lishini his qilishi biz uchun juda muhim ahamiyatga ega. Shu nuqtai nazardan biz ushbu masalada O'zbekiston Respublikasining amaldagi qonunlarini yana bir marta inventarizatsiyadan o'tkazgan holda vatandoshlarimizni huquqiy himoyasini ta'minlash maqsadida muhim normalar bilan to'ldirishni taklif etamiz va qonunchilikka o'zgartirish kiritish orqali vatandoshlarimizni huquqiy himoyasini ta'minlash choralarini ko'ramiz. Rahmat. Rahmat.